Diqqat, janoza, og'ir judolik. Haj ziyoratiga borganlar orasida 8 nafar o'zbekistonlik vafot etdi. Ushbu insonlarning oila a'zolariga Allohdan go'zal sabr tilab qolamiz. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, siz ham o'z ta'ziyangizni izhor etmoqchi bo'lsangiz, video rolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, 2025-yilgi haj ziyoratida 8 nafar o'zbekistonlik vafot etdi. Bu yilgi haj ibodatlari paytida kuzatilgan jazirama natijasida va surunkali kasalligi bo'lgan 4 nafar vatandoshimiz Saudiya Arabistonida vafot etdi. Shuningdek, O'zbekiston musulmonlar idorasining ogohlantirishlariga qaramay, bu yilgi haj mavsumiga noqonuniy yo'llar bilan borgan yana 4 nafar o'zbekistonlik ham ushbu mamlakatda olamdan o'tgan. Bundan tashqari, haj ibodati tugaganidan so'ng bosh konsulxonaga 40 nafardan ziyod ziyoratchilar xorijga chiqish pasportlari yo'qolgani bois O'zbekistonga qaytish guvohnomasini rasmiylashtirish uchun murojaat qilgan, deyiladi xabarda.